Assalomu alaykum, Abdulaziz Uz kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, sizlarning talabingizga ko'ra, ya'ni kommentariyada yozganingiz bo'yicha bugun videorolik tayyorlashga qaror qildik. Ya'ni tuning jihozlari, avto tuningga kerakli sizlarga narsa, mashina tuning qilish, shunaqa jihozlarni olamiz. Do'stlar, qayerga kerakligini deb o'ylashingiz mumkin. Bu magazin Farxatski bozorni to'g'risida yangi qurilgan domlarni, ya'ni 9 etajli domni tagida 17-chi do'konga keldik. Narxlar ancha arzon ekan, reklama uncha ko'p bo'lmagan, o'shaning uchun ham keldik. Ko'rib sizlarga narxlar bo'yicha tanishtiramiz. Do'stlar, kanalda hali yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi video sizlarga kelib turadi. Keyin yana bir narsa, ertaga xudo xolasa sizlarga konkursimiz bo'ladi. Konkursimizni boshlaymiz, surpriz bo'ladi xudo xolasa. Qani bo'lmasa ham video rolikka boshladik. Nimalarimiz ekan bu? Bu endi mashinalarni orqa bamperdagi garimdorlari deyiladi. Bu trekker garimdorimiz bo'ladi. Trekkeri borlarga maslahat beramiz. Bu 45 dollar qilib beramiz. Mana bu powerrootni esa yuradiganlik bo'ladi. Mana bu bitta. Bu Malibu garimdorimiz. Buni 35 dollar qilib beramiz. Bu Captiva Tor original garimdorisi. Buni 90 dollar qilib beramiz. Mana Orlando orqa zadniy stop garimdorimiz. Buni 60 dollar qilib beramiz. Etagida ko'rayotganimiz Bakuoylar turibdi. Bakuoy nimalarniki ekan endi? Bu Lacetti, Gentra va Nexia 2 larniki bor. Buni hammasini 45 dollardan zaminga qilib beramiz. Ha, 45 dollardan zamin qilib beramiz. Ha, zamin. Ularda endi nimaga bu zamin botgani? Chetida chiroq borligi ham nimaga? Chiroq borligi uchun. Chiroq borligi. Powerrootni ligi. O'sha powerrootni demoqchiman. Chetida powerroot. Powerrootni borligi uchun zamin bo'ladi. Sirasi tegida o'tib ketamiz, do'stlar. Ketma-ketlik bilan bo'lsin demoqchiman. Bu yerda xrom pedallarimiz bor. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bu AMG design u Mercedes original pedallari. Buni 35 dollar qilib beramiz. 35 dollar. Keyin anu bu yerda pastda turganlarimizni ham. Bu hamma mashinaga bor. 100 ming so'mdan boshlab mashinasiga qarab qilib beramiz. Pedallar. 100 mingdan boshlab. Boshlab. Nech pulgacha bor? 100 mingdan 200 minggacha qilib beramiz. Bo'ldi, keyin at sirenamiz turibdi-da, o'sha sirena migalkalami bo'ladi-da. Bu bitta karneli sirenamiz 60 dollar qilib beramiz. Megalkalar, buni 300 ming so'm qilib beramiz. Xolasangiz ko'k-ko'k, xolasangiz qizil-ko'k. Tushunarli. Hozir kunda ko'plab akalarimiz Malibu'ga yangi salondan olib chiqishyapti. Ularga savetimiz, mana orqaga primer yangicha qizil dizayn deyiladi. Aha. U parotnilari mega yushchi bo'ladi. Anda yuradi parotni. Xolasalar Audi faramiz ham bor. Buni o'rtasidan parotni yuradi. Yuradiganlik. Shunday. Narxlarini aytinglar bunalar. Xo'p, buni 310 dollar qilib beramiz. Mana buni 170 dollar qilib beramiz. Shunday. Buni mana tepasi deyin. Bu Nexia 3 BM dizayn faramiz bo'ladi. Xo'p. Nexus bo'l. Ikkala bir xilmi hozir yonib turgan? Yo'q, bu Mercedes dizayni. Mana Lexusmidi dizayni? Yo, BMW dizayni. Ha, BMW dizayni. Bo'ldi, bo'ldi. Bu Mercedes dizayni. Bu Mercedes 222 Racer'ning dizayni. 222 niki. Bo'ldi. Narxini aytinglar, mana ikkalasini. Xo'p, buni 310 dollar qilib beramiz. BMW dizayni. Ha, mana buni 330 dollar qilib beramiz. 330, xo'p. Endi tepada ham turibdi-da, shu tepaga ham. Xo'p, bu Gentra haydaydigan akalarimizga Ravon Fara i Amerikanki. Ko'pchilik buni kasala desa ham bo'ladi. Xo'p. Buni amerikanki faramizni 250 dollar qilib beramiz. Aha. Buni 330 dollar qilib beramiz Ravon faramizni. Ikkala bir xil-da bu? Yo'q, yo'q, ikki xil. Yo, tepadagi Ravonni boshqasi bo'libdi. Pastdagi nima dizayn dedingiz? Amerikanki fara tepadagi, pastdagi Ravon, yon turgan Ravon. Amerikanki tepadagi, pastdagi Ravon. Xo'p. Pastdagi Ravon. Nexia 3 haydaydigan akalarimiz yana bitta maslahat. Mana orqaga 222 dizayn. Buni 160 dollar qilib beramiz. Mana Lexus dizayn. Buni 130 dollar qilib beramiz. Lexus dizayn 130 dollar. Shunaqa. Cobalt haydaydigan akalarimizga. Mana yangicha pesochni fara bu. Buni 160 dollar qilib beramiz. 160 dollar, xo'p. Kings. Gentra haydaydigan akalarimizga. Ya'ni Gentra niki. Ha, Gentra orqa stop deyiladi. Buni 145 dollar qilib beramiz. 145 dollar. Keyingisiga o'tamiz. Bu yana Gentra, bu ham Gentra. U 222 ga qora dizayn deyiladi, 222 ga qizil dizayn. 222 qizil. Narxlarini aytib keting sizlar. Xo'p, 130 dollarga 120 dollar qilib beramiz. Spark. Yo'q, bu yo'q, mana bu Spark. Xo'p, Spark. Bu Spark pisochni deyiladi, Spark 222 dizayn. Ikki xil demak. Ikki xil. Bu
Sparkimiz buni 120 dollar qilib beramiz, ma'mulni 100 dollar qilib beramiz. Tushunarli. Xohlaganlari zamin ham bor. Tushunarli. Zaminga. Keyingisiga endi ma'lumotda. Tracker buni shartmi yo shart emas? E'tiboringiz. Tracker xohlovchilariga o'sha orqa yangicha stop keldi. Kelishsa o'sha narxini kelishtirib cho'tki qilib beramiz. Bo'ldi, kelishlar. Tushunarli. Xo'p, va keyingisini nima? Cruise haydaydigan akalarimizga cruise orqa stop. Nechta? 2 xil dizayn bor. Ha, 2 xil. Buni ham o'sha kelishsa tepasida cho'tki qilib beramiz. Ha, buni ham kelishlar. Ey, mana bu yerda jentrlarda adashmasam? Ha, bularni pastida parlarni aytib bo'ldim. Ha, o'sha aytib bo'ldingiz. Bo'ldi. Ey, mana bu qanaqa ablisovkamiz. Bu Captiva to'r haydigan akalarimizga, misol uchun almashtirish niyati bo'lsa, yengilari bor. Mana Lexus dizayneri chegimizda bu. Mana ko'rinishi Derski. Mana bu plus minus knopkasi bor. Buni egasini jilanasiga qarab xohlagan knopka funksiyasiga ulasa bo'ladi. Buni 180 ming so'm qilib beramiz. Mana. Bu DSG ko'pchilik akalarimiz biladi, tuningchi akalarimiz. Bu ham xuddi shunaqa. Bu ham bitta richaga qo'ygandan ham knopkasi bu yoqqa tashqariga chiqadi. Mana ham xuddi shunaqa egasini xohish istagiga qarab xohlagan funksiya ula beriladi. Tushunarli. Narxi? Narxi 180 ming so'm. Bo'ldi, yana 180 ming, tushunarli. Bu chi? Bu avtomatmi o'zi? Ha, bu ham avtomat. Ular ham avtomat. Ha, ular ham avtomat. Avtomat, ha. Aytib ketdi, nima shu? Mexanik avtomat degan narsani aytib ketdi. Ha, bu Mercedes dizaynimiz, richagimiz. Bu ko'pchilik talablar xira chiqmaydi. Yetuni, gapirib ketuni. Endi bu yerda hozir yongandan keyin ko'rinadi bu. Ya bag'ir, naq qolar ekan. Xira tushotdimmi yo? Endi bu tushmaydi deb bag'ir, aka. Tushmaydi. Buni olmay qo'ya qoling. Boshqasi. Mana, bu ham avtomat korobka mashinalarga ustanovka qilsa bo'ladi. Aha. Buni 140 ming so'm qilib beramiz. 140 ming so'm, ha? Buni yangicha dizayni ham bor. Buni bu 220 ming so'm qilib beriladi. Bu Terski, cho'tki. 220 ming-a bu? 220 ming so'm. Bu dizayn nima deyiladi buni? Audi. Audi dizayn. Bo'ldi, Audi dizayn. Hamda shu nimalari bor ekan. Ha, bu rejaga ustanovka qilingandan keyin ham tashqariga chiqadi bu. Ha, ham tashqariga chiqadi, ham bosib paranidagi urush uchun. Ha, ha, bo'ldi, bo'ldi. Kengisiga o'tinglar. Hop, keng. Narxda orqalarda bor ekan-da, nimalar bor ekan? Ha, bo'ldi, mashina. U Captiva zavodskoyli. Bu bu mexanik avtomobillarimiz uchun. Yonishi boshqalarni ham, ha? Yonadi. Ha, bu yonadi-yan. Buni 120 ming so'm qilib beramiz. Tesla emblemali. Tesla emblemali. Tushunarli. Qani endi mabda endi detektorlarimiz ham kerak-da? Bo'ldi, bo'ldi. Mana detektorlarimiz ham. Bizaga yangicha yonadigan detektorlarimiz keldi, yangi partiya. Yonadigan. Ichi yonadigan. Ma'lumotiga ustanovchilar diod qo'yib, xohlagan svetiklar qilib berishadi. Buni 120 ming so'mdan qilib beramiz. Demak, 12 dollarga. 12 dollar qilib beramiz. 120. Bu 222 dizayn, palasali deyiladi. Buni 100 ming so'mdan qilib beramiz xohlovchilarga. Spark, Nexus 3, Matiz. Matizlarga hammasi tushadi mana shu. Hamma aytgan mashinam hammasi tushadi. Hozir ustalar hammasiga tushirib beryapti. Ha, tushirib beryapti. Qilib beradi. Qani, yana qanaqa dizayn bor? Orqadagilar boshqa dizayn emasmi? Yo'q, orqadagilar eski dizayn. Mayli, eski bo'lsa ham ko'ringlar, bari arzonroqdir. Bu X-li X deflektor deyishadi. Buni 80 ming so'm qilib berishamiz. Mana shu arzonni ham kerak-da bizga ishonchim ham. Bo'ldi, zo'r. Men o'zimga ham yoqadi X deflektorlar. Cho'ntak bo'pti. Cho'ntak bo'p, bu yoqadi, to'g'ri. Ik hozirgi endi paytda baribir ham yonadiganlar modaga chiqqanda. To'g'ri. Tushundim. Bo'ldi, keling, unda mabda tablolarimiz ham bor ekan. Tablolarimizga ham o'tib keta qolinglar. Soatlarimiz bor ekan, bir soat. Qani? U Captiva to'r tablosi. Captiva to'r ekan. O'zini zavodsiz qo'ymaydi. Zavodsiz qo'y, yangichasidek 3-4 qilingan mana shu tablo qo'yiladi. Bo'ldi. Ammo tarpetiyadi knopkalari. Bu ham bo'ldi. Buni kelishsa u o'zlingiz kelishsa o'sha bo'l, unda gaplashamiz. Mana bu narsalar, mana Sparkki ham bor ekan. Sparkki ni aytaqoling narxini. Sparkki ni mana avtomat korobkaniki 220 dollar qilib beramiz. 220 dollar. Bo'l, shuna vaqt mer soatli bor ekan mana o'rtoqlar. Mer soat.
Keting buni ham narxini. Buni xolovchilarga 100 ming so'm qilib beramiz. 100 ming so'm. Matizlagan qo'ysa bo'ladimi? Zo'r bo'ladi. Mana, nersi barib qo'yadigan akalarimizga ruchnoy mash knopka yuklab berishadi. Ruchnoy tortib qo'yib yuboradi-ya, knopka ham. Ha, ruchnoy tortib qo'yib yuboradi. Ha, buni $40 qilib beramiz. Malibu'ga bar qo'yayotgan akalarimizga ko'pchilik prostoy bar berib yuboradi. Mana podzaradchisi addenni keldi. Mana yangi paketlari. Buni $40 qilib beramiz. Mana yangi. Mana. Tushunarli. Kel unda menimcha bu yerda lupalarimiz ham bor ekan. Bor, bor, bor. Qizuroq-qizuroq narsalar qo'yamiz-da, endi baribir. Mana Malibu'ga hadiyan akalarimizga mana Premier yozuvlar keldi. Mana Premier. GM originali mana orqasi sanalari bor. Premier yozuv qidirib o'tganlarga buni $20 qilib beramiz. $20. Ko'pchilik $25-$30 sotishyapti. Kelishsa cho'tki qilib beramiz. Qani ani lupalar nima ekan, nechib bo'lgan buni? Bular 240 ming so'mdan Cobalt lupa deyiladi. Cobalt-ga. Cobalt-da bor akalarimizga mana shuni tavsiya beramiz. Bitta kishini ham qo'yishsa вообще cho'tki bo'ladi, yorqchi. Bilishning yoqish ham shart emas, bo'lib qoladi. Ha, bo'ldi, tushunaldi. Yana interesini joyga o'tamiz. Ketdik, kelyapmiz. Ha, radarlarga o'tdik, radarlar tinchroq. Bu yoqqa o'tamiz. Bo'ldi, so'ting. Shu menga kerak qolib qoldi. Endi ko'p anaqa bilmayman. Bo'ldi, bir kez yetib ketdi. Mana Street Storm. Bunday qo'yaman-da, mana bular tushyapti-da. Men aytmoqchi bo'lganim. Bunda o'xshashingiz kerak. Chiroylisi shunday. Bo'ldi, mana shuni o'xshab ko'r. Mana akalar, bu Street Storm radarimiz bo'ladi. Buni Cherez Bluetooth orqali ham obnovlenya qilsa bo'ladi. Telefon orqalimi? Ha, telefon Bluetooth'ga ulanadi, onlayn. Ana prashkasini yangi obnovlenya ursangiz bo'ladi. Bu obnovlenya deganda, ana shaharga yangi qo'yilgan radarlarni miyasiga urib beradi. Gapiyor, lekin bu yengilik. Men hozir o'zim ko'rdim bu narsani. To'g'risi bunaqa ko'rmagan edim. Cherez telefon вообще удобный edi. Ha, bu yoqqa kelib bizani qidirib yurishmaydi-da. Borib, ana meni obnovlenya qilib bering, mana qilib bering demasdan shart telefondan kirib. Street Storm 52 modelimiz bo'ladi. Buni $135 qilib beramiz. U bo'yni uradimi bu ham? Ha, bu ham Nexi 3 trixnoshka hammasini ushlaydi. Tushunarli. Nech pul narxi? $135 qilib beramiz. Bo'lishi bu. Bo'lishi o'zi bu anaqa price narxida bizga beradigan narx. Bo'ldi, o'sha beriladigan narx. Tushunarli, qani keyingisi? Ana 7500 radarimiz. Ha, taniydi-ya, 7500. Mashhur. Mashhur. 7500 radarimiz. Bu ham pasti mum bilan bir xil, Street Storm bilan. Aha. Buni ham narxini $135 qilib beramiz. Tushunarli. Price narxida. Bo'ldi, tushunarli. Kel endi 9700 bor ekan. Bu yerda video registrator sifatimi bu? Mhm. Qolinchi. Mana bu. Yaqinroq ko'rsin, video registrator sifati. Ham antirator, ham video registrator. Nech pul bu? Buni $350 qilib beramiz. $350. I 9000S. Men olib o'tirmaymiz, korobkadan hozir chochib yubor qolmaydi bu otlarni. Mana o'rtalog'i ko'rsataman. 9000S bor ekan. Nech pul narxi? Buni kelishsa, kelishtirib cho'tki qilib beramiz. Bu ham kelishlar degan. Ha. 3000, 4200 eting shularni. Bular ham hammasi o'sha tepasida, okay? 10000 eting unda. Xiaomi buni qaysi qanaqa variant ekan bu Xiaomi? Xiaomi Signature Lite modeli. Buni $130 qilib beramiz. $130. Tushunarli. Ha, mana bu bor narxi 9200. Buni ham X ko'p 9200 bor. Bu 9200 $320 bu. 320. Bu ham anu fotoapparat. Ha, bu cho'tki. Yapıyor. Kemal yengi içmeyiz gelin ayeti. 907 mi? 907S modelimiz. 907S. Mana originali bo'ladi, mana. Mana paketdan bilasiz bo'ladi, mana. Qatidan bilasiz bo'ladi? Mana paket, usuzi paketi bo'ladi. Ha, shu yerdan bilib olamiz deymiz. Mana. Nech pul narxi? Qomini $175 qilib beramiz. $175, 907. 907S yangicha model bo'ladi, mana. 908 mejigarlarimiz ham keldi. Mana. 908 bu ham yangichasimi? Yo, yangichasi emas, просто yangi upakovkada keldi, ha. Adak anu yili ham yangi-da, eski emas. Ha, yangi. Nech pul bu? Buni $185 qilib beramiz. Okalarimizga. Sras tegiligini ham olasizmi? Bu 906. 6 mejikarimizni. Buni $80 qilib beramiz. Original, padargina. Bu ikkinchi toifaligi.
qarayman mana shu narsani agar tushunsangiz, ko'pchilik o'tgan safar so'rashdi-da. Original, pad original bizni nimadan ajratamiz deyishdi. Aka, u masofa bo'yicha anaqa qilinadi. Atay ichidagi hamma narsasi bir xil bo'ladi. Paykalar hammasi bir xil. Tilla payka. Tilla payka original bo'ladi. U paykasi roli o'ynamaydi. O'ynamaydimi? Faqat u Mediar zo olish vaqtida rol o'ynaydi. Originali, bu original emas, bu 2-chi seriyasi bo'ladi. Originali 100 metrdan ushasa, bu 80 metr, 75 metrdan ushaydi. Demak, uzoqlik. Misol, uzoqlikda farq o'ynaydi. Atak hamma narsasi bir xil, paykasidan tashqari. Tushunarli. Keyingi modelimiz. Mechikariki yana qanaqa modelimiz bo'ldi-da, o'sha mechikarlarimiz. Yana bormi? Bor, 905 ko'rsatdim. Siz hozirgi olganingiz ikkinchi toifali degan. Qaysi ikkinchi toifalini 80 dollar qilib beramiz. 80 dollar, tushunarli. Bu chi? Hozir olganingiz? Bu 903 modelimiz. Chiroq akalarimiz biladi. Ha, eskichi. Bo'ldi, bo'ldi. Buni 60 dollar qilib beramiz. Bular originali, to'g'rimi? Aha. Bo'ldi. Keyingisi. Bu ham 905 chi, o'sha ikkinchi seriyali model bo'ladi. Buni akalarimiz kelishsa 75 dollar qilib beramiz. 75 dollar qilib beramiz. Tushunarli. Yomon emas, narxi yomon emas, asosiy o'rtoqli. Kelib bemalol ko'rishingiz mumkin. Chunki chepob narxlarda bo'yapti. Mana. Hop, keyingisi bu ham mashhur desak bo'ladi. Bu hamma taniydi. Ko'pchilik biladi buni. Q66S iPhone. Bu mashina bo'lib keladi. iPhone mana. iPhone desa bo'ldi. Buni akalarimiz kelishsa, sizni nomingizni aytib kelishsa, sizni aytib kelishsa, kelishtirib 60 sotamiz. 58-57 qilib beramiz. Sizning nomingizdan kelishsa. Bo'ldi, Abdulaziz kanalidan kelsanglar do'stlar, skidka qilib berishadi inshaalloh. Skidkalarimiz bor. Bor. Tushunarli. Bunisini ko'rdik. Mana keyingi modelimiz Lexus 17 modelimiz bo'ladi. Buni ustanovka qildirish xoli deganlar 50 dollar qilib beramiz. 50 dollar. Xuddi mana shu T17 da yangicha vipskasi bor. Lexus X50 modelimiz bu. Buni 70 dollar qilib beramiz. Hop, tushunarli. Mediar firmasidan mana yangilik. Hoz. Mediar Dominant 866S. 866S. Yes. Nech pul bu? Qanaqa nima funksiya? Bu hammasi adashmasam HD oladi, o'sha. HD. Full HD qilib demoqchiman. National rejimlari bor, Rebeglas kamera bo'ladi. Buni nech pul qilib berasiz buni? Buni 70 dollar qilib beraman. 70 dollar bu. Tushunarli. Oga qarang mana ayol kishilarimizga ham bu narsa bormi? Bizda ham endi baribir podpishkalar ichida 7-8% ayol kishilik ko'radi. Nimalarimiz bor? Bor, aka. Mana ayol kishilarimiz. O, mana. Brilokli ekan-da. Salonni ichidagi bakoyga brilok. Bakoyga deysizmi? Bakoy bor ichidagi. Ha, ha, ha. Bo'ldi, bo'ldi. Ichidagi bakoyga briloklarimiz bor. Jenski salfetka soladigan. Ha, dokument soladigan, telefon pastavka. I mamlaqa pul soladiganlarimiz bor. Pul soladigan. Nech pullar endi bular narxlar? Bularni ayol kishilarga skidkalari bor. Ha, skidkalar qilib beriladi bular. Bo'ldi, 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 bo'ldi. I jenski asvijitlarimiz bor. Qanaqa asvijitel? Asvijitel. Bu asvijitelmi hozir? Yo'q, u. Buni mana bu yerda filtr bor, filtrga tomchi quyib qo'yiladi, deflektorga tiqib qo'yilsa hid chiqasi yo'q turadi. Va bu yerda har xillari bor ekan-da. Ayol kishining istagiga qarab har xil ko'rinishligi bor. Bo'ldi, agar kelishsa, demak ayol kishilarimizga skidkalar qilib beriladi. Tushunarli. Ke olgan yangi akalarimiz mana zavodskoy mana qanaqa bo'ladi? Mana o'rtasida nomerli bo'ladi. Ular xohish istagiga qarab mana yangicha obrisovka qo'yib beramiz. Bu nomer pastga tushadi i kodda obrisovka bo'lib turadi, ichidan setga qo'yib beramiz. Xolovchilarga ustanovkasi bilan 120 dollar qilib beramiz. Tepasida nikkili pad nomeri original bo'ladi. Hammasi ichida. Tushunarli. Bu yerda yana qanaqadir obrisovkamiz bor. Bu adashmasam Nexus 3 ga. Nexus 3 ga yangicha dizayni, buni 750 ming so'm qilib beramiz. AMG. Mana. Bu ano tepa qismi i sal pastroq. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Komplekt. Ha, komplekt. Zo'r. Keyin qo'z, bu yerda mana chiqollari ham bor ekan. Chiqollarni ham aytib ketaylik. Nech pullar, nech pulganligi aytib ketsam, albatta yetarli, chunki videoyimiz juda ham cho'zilmoqda o'zi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, chiqollarimiz, poliklarimiz hamma-hammasidan bor. Magazinga kelsanglar, o'zingizga kerakli narsani topib olib ketasizlar, xudo xohlasa. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, hammasidan bor. Bo'ldi, narxlarni nech pullar, nech pulga yashanligini aytsangiz bo'ldi bu. 900 mingdan 3 million so'mgacha. 900 mingdan 3 million so'mgacha ekan. Hamma mashinaga boradi, xohlasa. Aha. Hop,
Mana Malibu ga biz abagraf rulimizni, biz abagraf rulimizni klientlarimiz kelishsa $125 qilib beramiz. Ustanovchi bolalar ham bor, mashinada cho'tki qilib qo'ydirib beramiz. Tushunarli. Kengi anaqamiz? Mana yangi chiqqan Porsche design rul. Mana pastiga start stop knopkani ulab beramiz. Ustalarimiz bor, mashinada qilib berishyapti. Start stop bo'ladi. Start stopni mashinada qo'llab beramiz. Mana knopkaga buni $145 qilib beramiz. Bo'lish 145. Bo'ldi. Of. AMG restyling rulimiz. Buni $275 qilib beramiz. $275 rulimiz. AMG restyling rul. Hop. Mana xuddi shu boyiga rulimizni Porsche rulli 5 knopkasi. Buni $120 qilib beramiz mana. $120 bu. Hop. Keng rulimiz. Keyin qanaqa yana rulimiz bor? Hop, Malibu radnoy rulimiz bor. Malibu radnoy rul. Buni kelishsa kelishtirib qo'yaramiz. Malibu 1 radnoy rul. Nech pul? Buni $120 berib yuboramiz. $120 demak. Ko'zim o'zi tikilmaydi, hamma narsasi radnoy. Tushunarli. Keyingi rulimiz. Hop. Kruz rulimiz. Anatomiya. Kruz rulimiz. Hop. Anatomiya qilingan. Buni $230 beramiz. $230. Bu yerda hammasi hozir menga kelishilgan narxlar bo'lsa, kelishilgan, ya'ni sizga klientlarimiz deb kelishsa, kelishtirib cho'tki skidkalarimiz bor. Xudo xolasi skidkalar qilib beramiz. Skidkalar qilib beramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Tushunarli. Hop, yana tegida rullarimiz bor, shundan ham birinchi ketib olib ketaving. Malibu 1 anatomiya rulimiz. Malibu 1. Radnoy rul anatomiya qilingan. Buni mana. Hop, nech pul ekan? Buni $230 qilib beramiz. $230. Ustanovchi bolalarimiz bor, cho'tki qilib berishadi. Keyin yana qanaqa rullarimiz? Mana bitta qarang. Hozir ko'rdim. Mana bitta Mercedes rullarimiz. Mana ikkita Mercedes turibdi bu yerda. Qanaqa ekan bu Mercedes rullarimiz? 205. Hop. Restyling dizayn. 205. Nech pul bu? Buni anatomiya qilingan $220 qilib beramiz. $220. Hop, mana bunisi. Hop, buni AMG design rul. Buni $190 qilib beramiz. Anatomiya qilingan bu. Tushunarli. ITP'da mana bitta rulimiz ko'rinmoqda bu. Oldidami, orqasidami? Bilmayman, oldidagini aytinglar. Oldida bu Cadillac design rul. Cadillac design, ha? Ha. Tushunarli. Nech pul bu? Buni $95 qilib beramiz. $95. Tushunarli. Keyin mana tegidagi rullarimizni ham oling. Hop. Bu Malibu 1 rullarimiz i mana arzonchi rulimiz buni $40 qilib beramiz. Mana. Malibu nima dedingiz buni? Bu Malibu emas, Chevrolet Camaro dizayn. Ha, Camaro. Nech pul dedingiz? Bu arzonchi variant $40 qilib beramiz. Ha, $40 qilib berasiz. Shuning knopkalar ishlaydi, knopkalarni. Ha. Hamma knopkalarni upravlenasiga ulasa bo'ladi. Ovoz balampas qiladigan popkadan popkaga signal. Bo'ldi. Shu knopkalarni aytib ketsangiz yaxshi bo'ladi. Tushunarli. Mercedes'ni xohlovchi akalarimizga bizda sizlarimiz ham bor. Xohlasangiz yangi ideal nishastanali BU'lari ham bor. BU arzonchi xohlaydiganlarga bor. Hop, bunda narxi nechchi nechchi bu Mercedes'ki nechchi? Bu 205 model. Modelimiz bo'ladi. Buni hop shu o'zini $950 qilib beramiz. O'rtasi kojali. Keyin bu bitta o'zi emas, yetib ketdi kamplik. Orqa kamplik tsheriklar bilan bo'ladi. Yangi ideal nishastanali. Bu BMW X3 2019 modelliki. 2019. Bular hammasi koja o'shalarni aytib ketasiz. Bu original koja. Original kojadan tikilgan. BMW ning original sedanasi. Hech qat peredelki qilinmagan, kojalari almashtirilmagan. Nech pul? Bular narx kelishilgan holatda kelishsa, tepasida gaplashamiz. Buni ham, buni ham. Nech pul atrofida shularni aytib qo'ying? Atrofida. $800 tepasi. Bo'ldi. Shunaqa deb qo'yaman. Bu U Mercedes GL klassimizda sedanasi bo'ladi. Buni ham narxi $800 tepasi, kelishsa tepasida chiroyli qilib beramiz. Bizga kelishiladigan. Ha, kelishiladigan holatda. Bu Detski kreslamiz bo'ladi. Bu airbagli originali. Buni $2,200,000 so'm qilib beramiz. Buni airbagi bormi? Ha, airbagi bor mana. Gap yo'q lekin. Airbag o'tadiganli. Qohil, qohil. Hop, mana buni arzonchisi ham bor. Firmasi bitta Maxicosi, Maxicosi. Bu $1,200,000 so'm qilib beramiz. Endi bunda airbag yo'q. Airbag yo'q, ham sal upravlenasi kamroq bunda.
mana Gentra'ga Malibu'ki bar qo'yishyapti ko'p okalarimiz. Mana bizda Malibu'kini yangi bari bor, bu fuli, zaradchilari bor, knopkalari bor, richalari hammasi joyida. Hamma narsasi. Buni kelsanglar $350 qilib beramiz. $350. Fuli orqasi defektli. Mana Pride subwoofer va shu dodalar. Mana magnitni qarang. Mana keyingisi bu kottasi. Bu kottasi. Buni adashmasam bu necha? 600 800. 600. Buni kelishlar ham joyi bor. Hop, keyingi bo'tdagi narsalarimiz bu mana. Marel Truck komponentki deyiladi. Aha. Endi okalar bitta narsa etiketing shu joyda. Bu okamiz nima deydi? Kalonkachi okamiz hozir yo'q ekanlar o'zlari. O'shaning sababli. Ha, o'sha sababli hozir men endi bulardan so'radim, ko'rsatinglar, boshqa qilinglar deb. Agar xato gapirib qo'ysang, tanib odamlar bor-da. Narx bo'yicha adashib aytib qo'yishim. Narx bo'yicha yoki deb biz kalonkalarni xato aytib qo'ysak, to'g'ri tushunasizlar degan o'ytamiz. Biz bu yerda faqatgina Viberni ko'rsatamiz. Viberni ko'rsatish niyatidamiz. Nimalar bor? Mana bu hamma narsa topib beramiz. Kalonka, dislama, usulitor, mikrofon. Usulitor mana hammasi bor. Mana. Mana bu yerda shu nimalar borligini ko'rsatib turaman. Bo'l. Keyin agar xabaringiz bo'lsa, arzon kalonkalarimiz nech bilan boshlanadi? 230 ming so'mdan boshlanadi. Xitoy bo'ladimi ular? Ha, Xitoy bo'ladi. Pishalkalarimiz bor. Ha, pishalkani va shu dodalari. Avsalni obzor bu uchun. Ha, u dodalarni ko'rib qoldim deydi-ku. O'shani uchun. Bu akustik kalonkalar. Bular faqat ovozga ishlaydi, kalonkalar tepada. Ovozga ishlaydi. Ha, bas bo'lmaydi ularda. Pastda ham xuddi shunaqa. Apokalipsis. Gap yo'q. Qani, keyingisini. Keyingisi bu uji Pride'la ketdi. Pride'la. Bular faqat ovozga ishlaydi, ha. Bular ham ovoz, bas bermaydi. Kasetni deydi, bularni konsert zallarga zo'r. Ha, zo'r. Pride dan Luboy Viber bor. Pride bilan dillermi deyman? Shunaqa. Gapir. Ha, Best Balance dillari mana shu yerda egasi bo'ladi okamiz. Olim aka. Gapir. One Best Balance qo'ng'alonkasi. Pionerlarimiz ham bor. Bug'iga o'xshatdi. Ha, bu ham yangilari ham bor. Tushunarli. Bu podgolovnikning orqasiga qo'yadigan monitorlarimiz, Captiva 3 torlarga Tesla monitorlarimiz bor. Cobalt Next 3 lar ham bor. Time's out.